Tan olish kerak, aynan bu mashina qolgan elektromobillar orasida o'zini narxiga 100% arziydi. Nimaga deysizmi? Hozir ko'rsataman. Eleonora bu mashinaning komforti vashcha jimmi. Ishki. Bu mashinaga sirena ham o'rnatib o'tirish kerak emas. Zavodskoy ichida o'tirib gapirsangiz mashinadan tashqarisiga chiqarib beradi. Ya'ni yo'ldan qochib любой bitta odamga baqirib ketsangiz bo'ladi yo'l o'rtasida. Bir. Yo'ldan qoching. Zikr o'zi nimalar qilib tashlayapti Elyor aka? O'sha Zikr 001 ham bor-ku. BYD Song Plus'ning eski variantlari chiqayotgan paytda chiqqan bo'lsa ham, haligacha modadan qolmagan. A, ular yangi narsa ishlab chiqarishda menimcha bular iPhone ga o'xshaydi Zikr. Ya'ni 5-6 yil oldingi ishlab qo'yadi o'zining narsasini. Bemalol 5-6 yil любой mashina bilan konkurirovat qiladigan mana shu Zikr 007 ni ham chiqarishdi. Nima deydi o'zbekchasi anu qo'ydiradi-ku odamlar. Buni birinchi ko'rgan odam menimcha eshigi sinib qolgan deb o'ylaydi. Chunki mana bu ruchkasi ichkariga kirib ketgan, lekin aslida ochilishi juda ham oddiy. Ichkarida sensor bor, ozgina tessangiz bo'ldi, eshik shunday ochilib keladi. Mashinaning orqasining kengligini qarang. To'g'ri, bo'yiga unaqa ja baland emas u, lekin ichkariga juda ham keng bo'lgan. Diskasi lekin oddiy tema chunki juda ham chiroyli, juda ham katta hamda mashinaning o'ziga vaqti zo'r yarashibdi. Bu mashinani hozirgina qisqacha rolikda tashqi va ichki ko'rinishlarini ko'rib o'tdingiz. Bu mashina to'g'risini aytganda tashqi ko'rinishi hammaga ham yoqmasligi mumkin, lekin xarakteristikalari hammaga yoqadi. Bu mashina Zikr 007, Zikr tomonidan ishlab chiqarilgan yangi elektromobillardan biri hisoblanadi. To'g'ri, buni chiqqaniga 4-5 oy bo'lgan, lekin Toshkentda haligacha unaqa BYD chempionligiga o'xshab juda ham ko'p bo'lib ketmagan. Bu mashina hozirgi bizada turgan pozitsiyasi 724 km masofa bosib o'tishi yozilgan, ya'ni ta'kidlab o'tilgan, hamda bu mashina 645 ot kuchiga ega, ya'ni 3.5 sekundda, ya'ni 3.5 sekundda 0 dan 100 gacha tezlana oladi. Mashinani tashqi ko'rinishiga mancha baho berib bo'ldingiz. Sal noodatiy qilingan, sal emas, anchagina. Chunki mashina uje yangicha avlod stilida chiqqan, hamda mana bu farasida faqatgina pastki qismi fara hisoblanadi. Mana bu ustida esa polnostyu display. Ya'ni mana shu displeyni ustiga siz xohlagan narsani yozib qo'ysangiz bo'ladi, chizib qo'ysangiz bo'ladi, chiqarib qo'ysangiz bo'ladi, hamda mashinaning o'zini shunaqa rasmchalari bor, o'shalarni hammasini qo'yib ko'rsangiz bo'ladi. Keling, mashinani hozir sizga qisqacha ko'rsataman. Xo'p, bu mashinada o'sha mashinaning oldi qismidagi LED monitor deymizmi, displeyga rasm chiqarish uchun o'zini maxsus mana shunaqangi rasmli programmasi bor. Shunga kiramiz. Hamda bu yoqda 4-5 xil rasmlari bor. Masalan, mana bu farasini o'zida mana hozir siz rasmda qanaqa mana shu displeyda qanaqa ko'rib turganmisiz, xuddi shunaqa ko'rinadi ko'chadan ham. Endi har xil o'zini emotsiyalari bor. Smaylikchalar chiqadi. Hamnaqa sherlarni, arslonlarni ko'rsatsangiz bo'ladi. Hamda mana shunaqangi har xil turlari mavjud. Qo'shimchasiga men boya aytganimdek, xohlagan narsani o'zingiz xohlagancha chizib qo'yib chiqarib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ya'ni siz nima bu yoqqa chizsangiz yoki yozsangiz, mashinaning oldi qismida ham xuddi shu narsa yozilgan bo'ladi. Ko'rib turganingizdek, faqatgina mashinaning o'sha monitorida emas, boya aytganimdek, o'sha oldida joylashtirilgan displeyda ham yozuvlarni ko'rsangiz bo'ladi.
Undan tashqari yana bitta mashinaning zo'r funksiyasi bor. Hozir o'sha yerda o'tirib eshitsangiz ham bo'ladi. Hozirman. Mashinani ichida o'tirib gapiraman. Hamda men gapirgan gaplarimni mashina tashqariga chiqarib beradi. Shuning uchun men mikrofonni tashqarida qoldiraman. Bir. Yo'ldan qoching. Ish qilib bu mashina orqali siz yo'lda ketayotganda ham shunaqangi ovoz ishlatsangiz bo'ladi. Ya'ni ortiqcha navorot qilib o'tirishingiz ham kerak emas. Ya'ni shunaqangi qiziqarli zo'r funksiyalari zavodskoy mashinaning o'zida joylashtirilgan. Kelinglar endi mashinaning tashqi ko'rinishini salgina bo'lsa ham aytib tugatib qo'yaman. Bu yerda mashinaning lidar datchigi joylashtirilgan. Ya'ni mashina o'zi uchun 3D qilib chizib oladi atrof muhitni, ya'ni oldi qismini mashinani. Avtopiloti, endi O'zbekistonda avtopilot yo'q, adaptiv cruise control juda ham zo'r ishlab beradi. Hamda mana bu turgan kameralar sonini sanasangiz, mashinada 10 tacha kamera bor. Polni atrofida o'ralgan 10 ta kamera bor hamda mashina polnostyu 360 gradus kamera bilan albatta jihozlangan bo'ladi. Ruchkalari ham noodatiy, chunki bu mashinada hozir sizga qulflab ko'rsataman. Qulflagan taqdirda bunaqa ruchkalarni hali bironta elektromobilda ko'rmagansiz degan umiddaman. Mana shu zikr 007 dan tashqari mana eshikni ochishni bosaman. Ruchka pastga yotadi. I siz bu yerda o'zining sensori bor. Shunda eshikni tortsangiz bo'ldi. Kuch ham ishlatib o'tirmaysiz, hech narsani bosmaysiz ham. Xo'p, mashinaning bokovoy oynasini ham e'tibor berishimiz kerak. To'g'ri, mashinaning o'zi katta bo'lganiga qaramasdan bokovoy oynasi sal kichikroq, lekin anchagina noodatiy qilib ishlangan. To'g'risini aytganda noodatiy. Futuristichskiy. Mashinaning o'ziga o'xshagan, polnostyu hamma joyi noodatiy bo'lgani uchun bokovoy oynasini ham noodatiy qilib chiqarishgan. Mashinaning diskasi 20-inch radiusda zikrni o'zini dop opsiyaga qo'shiladigan diska hisoblanadi bu. Hamda Michelin g'ildiraklari bilan jihozlangan bo'ladi. Albatta, bunaqangi kuchni mashina faqatgina yaxshi shinalar bilan o'zini yo'lda ko'rsatib bera oladi. Bunaqa kuchni ishlatish uchun yaxshi shina kerak bo'ladi. Bu yerda mashinani zaryadga qo'yish uchun ikkita porti mavjud. Albatta, быстрый bo'ladi ko'chadan qo'yishga. U standart Xitoyniki, o'sha BYD-larda qanaqa bo'lsa, zikrda ham xuddi shunaqa. Bu medlini 7 kilovat, 3.5 kilovatli. I buni siz qo'l bilan yopib o'tirmaysiz. Shunda bitta knopkani bossangiz, o'zi yopiladi. Har bitta mayda detallarga e'tibor bilan qaratilgan. Bu yerda mashinaning orqa qismini ko'rishingiz mumkin. To'g'risini aytganda, menga oldi bilan orqasini orasida hech qanaqa, menimcha, ulashuv yo'q. Ya'ni oldi dizayn bilan orqa dizayn umuman bir-biriga o'xshamagan. Chunki mana ko'rsangiz bo'ladi, orqasi vobshe boshqa dunyo, oldi vobshe boshqa dunyo. Hamda bu yoqda yonib turibdi, mana bu yozuvi, zikr degan yozuvi, polnostyu ichi bilan LED bilan jihozlangan. Hamda bagajni ham ochib ko'rsataman. Bagaj bitta knopka orqali ochiladi. Xo'p, buni bagaji ham anchagina keng, faqatgina unchagina baland bo'lmaydi, faqatgina uzunasiga keng bo'ladi. O'zini bo'liklari bilan mashina jihozlangan bo'ladi. To'g'ri, endi bu yoqlariga uncha-muncha e'tibor berishmapti, ya'ni bu yoqni hech qanaqa qora qilib, mana bunaqangi qilib yopib qo'yishmapti. Endi ko'p mashinalarda o'zi shunaqa holatda turadi. Endi bu mashinani ochib turganicha biz ko'ra olamiz, bu yoqda bitta hamda ikkita kichkina kolonka hamda mashinani subwooferi o'rtada turibdi. Hamda audio sistemasi haqida gapiradigan bo'lsak, audio sistemasida mashinada 10 ta kolonka mavjud, mashinaning salon ichida 10 ta kolonkasi bor. I bu yoqda o'zini rem komplekti, ya'ni kompressor kleyi bor, krюк bor, треугольник bor hamda jiletkasi bor. Bunaqa ortiqcha narsalari yo'q. Yopish uchun ham bittagina knopka bor xolos. Menimcha mashinaning tashqi ko'rinishlarini ko'rib chiqdik. Endi azgina mashinaning ichidagi komfortlari bilan sizni tanishtirib o'taman. Bu mashinani ichkarisi kolonkasidan chiqmayapti. Mana shu pastdagi qo'shimcha ovozlar mashinani tashqarisida joylashtirilgan kolonkalardan chiqadi. Masalan, bu yerda traktorning ham ovozi bor ekan. Har xil juda
juda ham qiziqarli, prikolni ovozlari bor mashinani. Endi ularni ora-orada zerikkanda ko'ngil ko'tarish uchun mana shu narsalar qo'yilgan albatta. Xo'p, mashinaning funksiyalariga to'xtalamiz. Mashina bitta minus tarafi hamma narsasi xitoy tilida bo'ladi, zikrni, monitorida. Lekin hammasi rasmlar bilan ko'rsatilgan. Menimcha bir 2-3 kun haydasangiz bo'ldi, u o'rganib olasiz eng kerakli narsalar. Farasini regulirovka qilishingiz uchun shunda tepasini tushirasiz, bu yerdan farasini regulirovka qilasiz. Eng asosiy joylardan biri. Hamda bardachokni ochish uchun hech qanaqa knopka ishlatilmaydi. Xuddi zikr 001 da ham shunaqa bo'lgan. Hech qanaqa knopkasiz ochiladi, ya'ni faqatgina monitor orqali. Bunda ham xuddi shunaqa. Monitordagi knopkani bosish orqali siz bardachokni ochasiz. Podsvetkalariga ham e'tibor bersangiz bo'ladi. Juda ham noodatiy, chiroyli qilib ishlangan. Hamda bu yerda zikrni o'zi hali BYD-larda chiqmasidan oldin shunaqangi mashinani o'zini modeli bilan chiqargan. BYD keyinchalik mana shu ishni qildi. BYD Songa chiqib keldi birinchi bor mana shu narsa. Kerakli hamma narsasi bor, funksiyalari, abagrev, abduf, massaj sideniya hammasi bor. Masalan, hozir ko'rsataman. Sidenalarda massaj, hamma kerakli narsalari bor. Uni albatta sideniyani o'zidan boshqarsiz bo'ladi, hattoki orqa sidenalarda siz nima qilsangiz bo'ladi? Orqa sideniyani orqaroq hamda oldinroq surib qo'ysangiz ham bo'ladi. Orqa sidenalari ham hattoki regulirovkaga ega. Oldi sideniyada sizda massaj funksiyasi bo'ladi, orqa sideniyasida esa faqatgina abagrev bo'ladi. Bu yerda o'zini bari bor, hamda ikkita joyi mavjud. Bittasi fleshka uchun, bittasi zaryadka uchun. Hamda mashinaning o'zida mana shunaqangi Samsungning 128 GB'lik Type-C'lik fleshkasi chiqargan. Mashinaning o'zida zavodskoy qo'shilib kelinadi. Bu yerda podstakanlik bilan menimcha telefon qo'yib qo'yishga juda ham yaxshi joy. Juda ham skromni qilib, chiroyli qilib ishlangan. Mana kojalari ham buniki sal qimmatroq varianti. Bu Napa koja qilinganligi uchun bu mashinani narxi shunga yarasha o'zgartirilgan bo'ladi. Ya'ni buni siz boshqacharoq koja bilan zakaz qilsangiz bo'ladi. Oddiyroq koja bilan mashinani narxi ham arzonroq bo'ladi. Mashinani pulti to'rburchak hamda NFC kartasi bo'ladi, BYD-larnikiga o'xshagan. Abiyoda esa ikkita bespravodnoy zaryadka axlasdenalari bilan. Hamda BYD monitorlari 90 gradusga aylanadigan fishkasi bo'lsa, bu mashinaning bitta fishkasi bor ekan. Bu yerda ketayotgan yo'lovchi uchun siz monitorni o'ng tarafga qiyshaytirib qo'ysangiz bo'ladi. Hamda bu yerda kino ko'radim, o'zi regulirovka qiladi, qiladigan narsalarni. Shundan bu yoqqa bitta to'rtta barmoqingizdan surib olsangiz, mashina monitori sizga qaraydi. Asosiy funksiyalarini hammasini aytib o'tdim. Menimcha qolgan narsalarni aytib o'tirish shart emas. O'sha aqlli mashina, adaptiv cruise kontrollari hamma narsasi bor. To'g'ri, bu mashinaning lyuki yo'q, lekin panorama tomi polnustyu orqagacha ketgan. Hamda o'ylamanglar, bunaqa panorama tom quyosh baribir albatta o'tkazmaydi, lekin baribir polnustyu qopqora bo'lib turish uchun ko'pchilik baribir bu tomni tonirovka qilishadi. I hamda noodatiy joylaridan salonni eshiklarini ko'rsangiz bo'ladi. Eshiklari polnustyu Napa kojadan qilingan. Har xil yangicha dizaynlardan ishlatilgan bo'lib, mana bu oynani ochib tushiradigan richijoklarni o'zi ham atdelni bitta mavzu, chunki bular juda ham noodatiy hamda yangicha narsa hisoblanadi. Buni nima deydi? Ko'rganingizda baribir ko'zingiz quvonadi. Hamda men boya aytib o'tganimdek, mashinaning o'zini akustika tizimasida 10 ta kolonkasi joylashtirilgan. Hamda bundan tashqari pishalkalar juda ham ko'p. Bu esa hech qaysi brendga tegishli emas, ya'ni zikrni o'ziniki hisoblanadi. Yozib qo'ygandek, mana zikr sound juda ham zo'r chiqadi ovozlari. Hamda bu mashinani yana bitta qiziq narsalardan biri, bu mashina start stop knopkasi orqali yonmaydi. Siz mashinaga kalit bilan o'tirasiz, mana tormozni bosgan taqdirimda ham burilmaydi. Mashinaga o'tirib tormozni bosib, сразу skorostga qo'yib yuborasiz, bo'ldi. Ketdi shu bilan. Mana endi burilar. Parkovkaga qo'yib, mashinadan tushdingizki, mashina o'chadi. Mashinani yoqib qo'yish, menimcha, mashinaning ichida o'tirmasdan bu anchagina qiyin masala. I yana fishkalari bor mashinalarning hammasini iloji boricha aytib o'taman. Mana bu oq svetni ko'ryapsizmi? Buni 2 marta bossangiz sariq svet bo'ladi. Yana 1 marta, 2 marta bossangiz oq svet bo'ladi. Endi bu nima uchun qilingan to'g'risi bilmadim. Kimdirgadir sariq, kimdirgadir oq svet yoqgani uchun balkim shu narsa qo'yilgan. Hamda mana bu tepa qismida siz mashinaning avarikasini topsangiz bo'ladi.
Maşinanın orka kısmı gəm otu oldum. Yani maşinanın orkası torusun etkəndə cüdəyəm keyin. Yani bayağı oturgan xalatımdaki sidiyen yanı korsiyiz boladı. Haçti bir qarışlı joy var. Hem de agar da mana buna qayın oturadigan bulsam bem olal mazza qılıp ketəmən. Torusu. İyi bayağı aytkanımdaki orka sidiyen yanı regulirovkası mavcud. Sal orka rol atkılışım mümkün. Xoqlasam uzun yukulaya bulsam mana korturgan gizdik. Sal tıkkar okkılışım mümkün. Bunu yan mesela bir adam hiç kanaka ortakça keremez narsalar yok. Yolda padlakotnik var. Padlakotnik geçsiz böyledi. Yolda albette patstakalnikler mevcut. Hem de bunu açıp koysayız. Yolda şimdi bilmedim. Neme koyup koyasız? Plaşno joy, lekin zamşı vikilin genegen. Yolda belki telefon mu, planşet mi, bu narsalarını sap koysayız böyle. İş kılıp maşini cüddeyen narkıge zor. Ortalı o'zingizlar ko'rdinglar, Xitoy juda ham zo'r narsalar, ya'ni mana shu yilga kelib vobshe nirealni narsalar yaratyapti. Mana shu mashinani agar ko'rmagan bo'lsangiz, menimcha ko'rib mazza qildingiz degan umiddaman. Bu mashinani agar o'tgan yil sotishganda kamida 80 ming, 90 ming dollarga sotishardi. Chunki bu mashina BYD xan o'sha limited editiondan ham tez yuradi, ham ko'proq yuradi, ham komforti ham kerak bo'lsa kuchliroq deb bemalol ayta olaman. Hamda bu mashinaning narxi lekin unaqa baland emas. Ya'ni 70-80 ming ham emas, 60 ming ham emas, 50 ming ham emas. Anchagina arzon. Bu mashinaning narxi mana shu tayyor holatda naqdga sotiladi 44 ming dollar. Yangi mashina bez probek primoy nomingizga chiqadigan. Xohlasangiz mana shu oqidan bor, xohlasangiz boyaman aytganimdagi salgina dop opsiyalardan kamsi joyi bor. Mana shu qorasini olsangiz bo'ladi. Bu ham dux motorni. Lekin bunu diskasi 19 radiusli hamda kojasi nappa emas, sal oddiyroq. Boshqa hech qanaqa farqi yo'q. Monitordagi funksiyasi, ichidagi o'sha golosovoy tashqariga ovoz chiqarib beradigan funksiyasi, mashinaning razgonlari bir xil. Kerak bo'lsa, buni yurish ko'proq bo'ladi hamda arzonroq. Bu 42 ming dollar turadi. Agarda mana shu Zikr 007 avtomobili sizga qiziq bo'lgan bo'lsa, hamda mana shu mashina sizga yoqqan bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, bizning raqamlarimizga telefon qiling, tayyor holatda aynan hozir mavjud. Ulgurib qoling bu mashinani olishga, chunki bizaga bu mashina birinchi marta keldi, keyinchalik yana keladimi yo'qmi endi xudo biladi uni. Agarda video sizga yoqqan bo'lsa, like hamda podpiska tugmalarini bosishni unutmang. China Motors da qoling, China Motors xalqdan lavo.